Assalomu alaykum, sizlar bilan Saidabbos Qulayqulov va InfamirUz kanali. PHP'de dasturlash derslerimizi devam ettiramiz ve eğer siz InfamirUz kanalidagi PHP dasturlash derslerimizi tartib bilan kuzatib borayotgan bo'lsangiz, ushbu videoda siz bilan PHP dasturlash tilida qanday qilib sanalar, vaqtlar, sekundlar, o'tmish, tarix, kelajak bilan ishlashni o'rganamiz va videoning ikinci qismida davomida biz siz bilan sessions va cookie'larni ham ko'ramiz, ya'ni bu sessiyalar va cookie'lar. Va aynan biz siz bilan foydalanuvchini avtorizatsiya qilishni ham bir turda ko'rib chiqamiz. Avtorizatsiya, ya'ni bu foydalanuvchi masalan tizimga qandaydir login parolini terib kirgandagi kabi bo'ladi. Mavzu qiziqarli bo'lsa, hozir darsimizni boshlaymiz. Darsni boshlashdan avval esa sizga bir eslatmani eslatib o'taman. InfamirUz kanaliga obuna bo'ling. Bizdagi darslar deyarli barchasi Telegram botlar mavzusi ham, PHP darslari ham, parsing darslari ham seriyali bo'lib chiqadi va agarda ushbu videolarni o'tkazib yuborishni istamasangiz, InfamirUz kanaliga obuna bo'lib qo'ying. Agarda video chiqqan vaqtda shu zahot olishni istasangiz va barcha videolarda ko'rsatilgan kodlarni yuklab olib, bemalol o'zingizning matn muharriringizda ochib, ular bilan har xil tajribalar o'tkazib, amalda hammasini sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, Telegramdagi InfamirUz kanaliga obuna bo'ling. Obuna bo'lish havolasini video pastda qoldiraman. Sizga buguncha topshirig'im shu, hozir esa videoni boshlaymiz. Demak, boshladik. Demak, eng avvalambor mana bu yerda bizda open server o'rnatilgan, bizning loyihamiz bor, open server ishga tushirilgan. Bizning loyihamizni VS Code matn muharririda ochganmiz va hozir PHP'da sizlar bilan aynan kunlar, sanalar, tarix, kelajak bilan ishlash mavzusini ko'rib chiqishimiz uchun men hammasini avvaldan tayyorlab qo'ydim, chunki bunga juda ko'p vaqt ketadi va deyarli o'sha ketgan vaqtimizga arzimaydi. Ammo buni ko'rsatmasam, sizlar bilan aynan cookie'lar mavzusini ko'rolmas ekanmiz va PHP dasturlash darslarimiz doirasida biz sanalar bilan ishlashni ham bilmas ekanmiz. Demak, eng avvalambor nima qilamiz? Loyihamizni ochib olamiz. Mana bu yerda time deb nomlangan yangi fayl yaratganman loyihamizda. Uning ichida mana bunday kodlar bor va keyin loyihamizni aynan brauzerda ochamiz va brauzerni bizga ko'rinishi uchun, qulay bo'lishi uchun mana bunday qilib saqlaymiz va ekranimizning ikkinchi yarmida mana bu faylimizni ochib olamiz. Shu time fayli ham aynan mana shu loyiha kodlari ichida bo'ladi. Shu kodlarni siz video pastdagi havoladan o'tib, Telegram kanalimizda bemalol yuklab olishingiz mumkin bo'ladi va bunga hech qanaqa vaqt ham sarflamaysiz. Demak, eng avvalambor sizlarga bir narsani ko'rsatmoqchiman. Biz bir necha marta ishladik, ayniqsa Telegram botlar mavzusida. Mana bunday qilib, agar men time funksiyasini chaqiradigan bo'lsam, biz Unix metkani olamiz. Unix metka deyiladi bu, ya'ni hozir chiqsin ko'rsataman. Mana bunda raqamlar bilan ishladik. Bu vaqt, bu vaqt, buni hali ko'rsataman deb aytib o'tdim-ku, lekin biror marta ko'rsatmagan ekanman. Va siz oramizda ko'pchiligimiz bular bilan qanday ishlashni bilmaymiz va buning nimaligini ham bilmaymiz. E'tibor bering, time funksiyasi bizga Unix metkani qaytaradi. Unix metka aynan birinchi Unix tizimi ishga tushgan, Unix server ishga tushgan vaqtdan beri hisoblanayotgan soniyalar yig'indisidir. Ya'ni bu vaqt 1970-yil 1-yanvarga to'g'ri keladi va agar mana e'tibor bering, sahifani yangilaydigan bo'lsam, hozir mana bu oxiri 32 edi. Bizda ushbu sonimiz o'zgarayotganini ko'ramiz. Bunga sabab soniyalar o'tib bormoqda. Demak, vaqtni yo'qotmaymiz. Bizda soniyalar o'tib ketyapti ekan va aynan time nima? Time o'sha Unix vaqtini, bu yerda kunlar, oylar, yillar o'tib ketgan, ana shu yillar o'tgan vaqtdagi soniyalarning yig'indisi deb aytdik va ushbu soniyalarni qanday qilib ishlatishimiz mumkin va bu bizga nega kerak? Hammaga tushundaki, hamma tizimlarda, har xil davlatlarda, har xil millatlarda aynan sanalar har xil yoziladi. Masalan, qaysidir davlatda avval sana, keyin oy, keyin yil ko'rsatiladigan bo'lsa, qayerdadir avval yil, keyin oy, keyin sana ko'rsatiladi, qayerdadir yana boshqacha ko'rsatiladi yoki qayerdadir aynan oy, kun sanalarini tire bilan bo'lib qo'yilsa, qayerdadir virgul bilan bo'lishadi. Masalan, bizda nuqta bilan bo'lish shunga qabul qilingan. Va agar biz aynan time metka sifatida biz saqlaydigan bo'lsak, biz soniyalargacha aniq vaqtni chiqara olamiz va aynan mana shu vaqtimizni bemalol ishlatishimiz va istalgan usulda aynan date funksiyasi yordamida istalgan ko'rinishga olib kelib formatlab chiqarishimiz mumkin bo'ladi. Date funksiyasi nima qilishini mana bu yerda ko'rsatish uchun keling ushbu kodni hozir izohdan ochaman va mana bu p funksiyamiz nimaligini ko'rsatish uchun keling avval pastga tushamiz. Mana bu yerda p funksiyamiz shunchaki ma'lum bir tekstni oladi, ushbu tekstni echo qiladi va
shu echo izidan, ya'ni shu tekstdan keyin keyingi qatorga o'tish belgisini qo'yadi va ekranimizda aynan bir-biriga juda tartibsiz joylashib qolgan tekstlarni ko'rmasligimiz uchun biz mana shunday qilib bir funksiyasini yaratib oldim va buni mana bu yerda video nomida qayta chaqirganim uchun uning nomi shunchaki P, ya'ni printmi bilmasam, shunchaki P deb nomlab qo'ydim. Va mana bunday qilib echo qilib deylik, masalan, 2 marta echo qiladigan bo'lsak, e'tibor bering, mana buni yopib qo'yaman va faylimizni saqlab, ekranni yangilaydigan bo'lsam, bizda aynan bizning ekranga chiqishlarimiz, printlarimiz aralashib ketyapti. Shuning uchun bizga P funksiyamiz kerak. Ya'ni agar men hozir mana bu time'ni olib, shunchaki P funksiyasini ichida chaqiradigan bo'lsam, P funksiyasi yordamida buni print bo'lganini ko'ramiz, ya'ni ekranga chiqqanini va endi bu necha marta chaqirsak ham bizda hech qanaqa kasha bo'lmaydi va aynan ekranga tartibli chiqishi mumkinligini ko'ramiz. Demak, P funksiyamizni ham tushundik, time'ni ham tushundik. Time'ga aynan qaysi vaqtni qaytarayotganiga hali yana qaytamiz, ammo bu shunchaki bilib qo'ying, Unix epoxasi deyiladi, ya'ni Unix serverlar ishga tushirilgan sanadan, ya'ni 1970-yil 1-yanvar 00000 dan hisoblanadi, ya'ni 1-yanvarga o'tgan vaqtdan hisoblanadi va soniyalarga qadar bu aynan juda aniq bo'ladi. Soniyalarga emas, millisoniyalarga. Millisoniyalarni bilamiz, bu 1 sekundning mingga bo'lingani. Demak, e'tibor bering, endi agar men date funksiyasini mana bunday qilib chaqiradigan bo'lsam, date funksiyasi aynan nima qilishini tushunishimiz mumkin bo'ladi. Mana bizda date funksiyamiz aynan bizning time metkamizni yoki hozirgi vaqtni mana shuni formatda chiqarib beradi. Va date funksiyamiz o'zida mana bunday birinchi parametr sifatida tekst qabul qiladi va bu tekst bu shablon degani. Va agar siz ushbu tekstni aynan ko'rmoqchi bo'lsangiz, aynan ushbu shablonlar bilan to'liqroq tanishmoqchi bo'lsangiz, shunchaki PHP date yozasiz va buning juda ko'plab saytlarda aynan formatlarini ko'rishingiz mumkin bo'ladi va istalgan saytga kirib, buni natijasini ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Ammo men bu yerda hozir sizlarga deyarli kerak bo'ladigan hammasini ko'rsataman va o'ylaymanki, buni qidirishingizga ham to'g'ri keladi. Shunchaki bu yerda mana bu harflarni o'zgartirsak, masalan, mana bu yilni boshqa yilga o'zgartiradigan bo'lsak, bu yerda bizda yilimiz aynan kichkina, ya'ni qisqa yilga o'zgarib qoladi. Masalan, bizda 04-06-22, ya'ni 4-sana, 6-oy, 22-yil deb aytamiz-ku, ana shunday bo'ladi. Yoki boshqa xatlarni ham o'sha jadvali bor, jadvalga qarab o'zgartirishingiz mumkin bo'ladi va buning jadvalini harakat qilaman ushbu video ostida havolasini qoldirishga. Aynan date funksiyamiz mana shunday qilib, yoki biz bergan, yoki hozirgi vaqtni qaytaradi va ayni vaqtdagi soatimizga e'tibor bering, menda hozir 22:55, ammo bu yerda 20:55 ko'rsatyapti. Hammaga tushundaki, bizda aynan PHP bizning vaqtimizni emas, aynan serverning vaqtini chiqaryapti va bizning vaqtimizni ham chiqarishni qanday qilib bizning aynan time zonamizni, bu time zona deyiladi, ya'ni vaqt mintaqasi, vaqt mintaqamizni serverda to'g'rilab qo'yishni ham ko'rib chiqamiz va aynan date funksiyasi, e'tibor bering, date funksiyasiga biz hech qanday ikkinchi parametr bermaydigan bo'lsak, birinchi parametrdagi shablon bo'yicha, mana hozir shablonlarni ko'ramiz yana, shablon bo'yicha ayni vaqtdagi vaqtni chiqaradi va mana bunday qilib yangilaydigan bo'lsak, hozir bizda hech narsa yo'q chiqmaydi, chunki biz buni uzoq shaklga o'tkazib qo'ydik va date funksiyamizga e'tibor bering, mana buni hozir o'chirib turaman, mana buni va date funksiyamizga agar biz hech qanaqa vaqt bermasak, mana hozirgi vaqtni ko'rsatadi, e'tibor bering, mana 20:56 bo'ldi va agar biz date funksiyamizga qo'shimcha parametr sifatida time zonani ko'rsatsak, ya'ni aynan Unix metkasini, ya'ni mana bu yuqoridagi kabi bizning metkamizni ko'rsatadigan bo'lsak, Unix time deyiladi, Unix time'imizni va aynan o'shani ko'rsatsam, endi hozir bu yerda time funksiyasini chaqirsam, u bizga hozirgi ayni vaqtdagi aynan time metkani qaytaradi, Unix time'ni va bizda hech qanaqa ma'lumot o'zgarmaganini ko'ramiz. Ammo men mana bu yerda unga qo'shishim mumkin. U oddiy sonlar ekan, demak biz bu yerda unga bemalol masalan 5 soniya qo'shishimiz mumkin. 5 soniya ko'rinmasdan qoladi yoki masalan 1 minut qo'shishimiz mumkin. Bu 60 soniya bo'ladi. Yoki masalan 10 minut qo'shsak 600 soniya bo'ladi yoki 1 soat bo'ladigan bo'lsa 3600 qo'shishimiz mumkin. Va keling 3600 soniya qo'shib buni yangilab ko'ramiz. Ammo hozir sekundlar bizda o'zgaryapti va keling mana bu soatni o'zgarganini ko'ramiz. Endi bizda 21:57 bo'lganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi va aynan Unixning mana shu yerda Unix metkaga qulayligi shundaki, mana bu yerda biz istalgan formatni ko'rsatib, ya'ni biz bu yerda hattoki hafta kunlari ingliz tilida chiqadi, hafta kunlari yoki oylar nomlari bilan ham chiqarishimiz mumkin bo'ladi.
va shunday holatda biz mana bu yerda Unix metgan masalan ma'lumotlar omboridan saqlab chiqaradigan bo'lsa, keling masalan mana bunday qilaylik. Mana tushunarliroq bo'ladi. Mana bunday bizda ma'lumotlar omborida saqlangan masalan foydalanuvchining ro'yxatdan o'tgan sanasi va biz aynan ushbu ro'yxatdan o'tgan sanani istalgan formatda chiqarishimiz uchun mana bu yerda Unix metgaga aynan date funksiyasiga Unix time parametrga shuni berib yuboramiz va birinchisiga aynan bizga kerakli shablonni ko'rsatamiz. Endi shablon keladigan bo'lsa, itvolning sahifani yangilayman. Hozir bizda mana bu Unix time'imiz va ikkinchi natijamiz endi o'zgarmaydi. Mana birinchisini olib qo'yamiz. Ikkinchi natijamiz aynan 6-oy 4-sana 20 yo 50 minutdan 50 soniya o'tganda biz saqlab qo'yganmiz va endi ikkinchi marta yangilasak ham bu o'zgarmaydi. Ammo agar men mana bu yerda 5 soniya qo'shib qo'yadigan bo'lsam, mana bu 55 ga o'zgarganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ammo men bu yerda hozir 10 qo'shsam bu 60 ga ko'payardi, lekin 60 ko'rinmaydi. Bizda vaqtlarda 59 dan kattasi ko'rinmaydi. Ammo masalan, itvolning 15 sekund qo'shadigan bo'lsam, mana bu yerda bizda 65 bo'lib ketmaydi-da, mana bu 58 ga o'zgaradi. Ya'ni vaqtimiz o'zgaradi. Mana 58 05 bo'ladi va bu juda ham qulay bo'ladi. Va agar siz kimnidir masalan, qanaqadir muddat bermoqchi bo'lsangiz, masalan, o'quv kursini sotib oldi yoki bilmasam, obuna qildi, shunga o'xshagan narsalarda masalan, uni 1 yilga hisoblab qo'ymoqchi bo'lsangiz, mana shunday tartibda ham ko'rsatish mumkin. Ya'ni biz nima qilamiz? Ya'ni mana bu yerda qavs ko'rsatamiz, biz qo'shmoqchi bo'lgan sanani va bu yerda masalan aytamiz. Masalan, 1 soat 3600 soniya bo'ladigan bo'lsa, 3600 soniya ko'paytiramiz, masalan, deylik 24 soatga, 24 soatimiz bu 84600 soniya bo'ladi va yana ko'paytiramiz 30 ga, bu 30 kun bo'ldi. Shundayda hozir agar yangilaydigan bo'lsak, hozir bizda 7-oy 4-sana bo'ladi. Mana 7-oy 4-sana bo'ldi. Agar biz masalan, hozir oy bo'lgan bo'lsa, 3 oy bermoqchi bo'lsak, buni yana 3 ga ko'paytiramiz. Bizda hozir aynan 9-oy bo'lib ketdi, chunki biz hozir 6-oyda turibmiz. Xuddi mana shunday tartibda qo'shib ketaveramiz. Agar masalan, 3 oy emas, 12 oyga ko'paytirib, biz bunga 10 yil bermoqchi bo'lsak, mana bunday qilib ko'paytirishimiz mumkin bo'ladi va bizda aynan 17 yilgi sana, ya'ni 2032 yil 4-oy 12 sana bo'lib qoldi hozir. Negadir mana shu yerda nimadir xato qilgan bo'lishimiz mumkin, ammo o'ylaymanki, bu hammasi to'g'ri bo'ldi. Va keling, endi biz davom etamiz. Mana shunday qilib Unix time'ni istalgan formatda chiqarishimiz mumkin. Mana aytyapman, hozir men mana bu 12 oyni ham o'chiraman, 30 kunni qo'shdik. Va agar sahifani yangilaydigan bo'lsak, bizda faqat 30 kun qo'shiladi va mana bizda aynan 7-oy 4-sana bo'lib natijamiz chiqayotganini ko'ramiz va keling uni boshqacharoq formatlab ko'ramiz. Masalan, deylik, masalan, biz mana bunda soniyalarni ko'rsatmoqchimiz. Biz shunchaki soniyalarni o'chirib yuboramiz. Mana aytyapman, 22-yil 7-oy 4-sana bo'ldi. Yoki masalan, biz bu yerda aynan nima deydi? Minutni ham ko'rsatmoqchimiz, soatni ko'rsatmoqchimiz. Soatni ko'rsatadigan bo'lsak, mana bunday qilib, mana ko'rsatadigan bo'lsak, shunchaki 20:00 chiqadi va agar istasak, biz bu yerga masalan o'zimiz ham yozib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Mana bunday qilib, ikkita nolni kiritamiz, faqat slash bilan kiritish kerak, mana bunday yozmasam va aynan sahifani yangilaydigan bo'lsak, bizda hozir va mana endi sahifani yangilaydigan bo'lsak, bizda aynan 20:00 ko'rsatayotganini ko'ramiz. Ya'ni biz agar bu yerga shablon bermasak, shunchaki tekst ham chiqishi mumkin. Agar harflarni ko'rsatadigan bo'lsak, slash bilan ko'rsatish kerak va aynan o'shanda harflarimiz chiqmaganini ko'ramiz. Yoki mana bu yerda e'tibor bering, masalan, biz yilimizni avval emas, biz oyni avval ko'rsatmoqchimiz. Masalan, mana bu yerda yozamiz, kunni ko'rsatamiz ikkitalik raqam bilan, undan keyin masalan nuqta ko'rsatmoqchimiz, undan keyin oyni ko'rsatmoqchimiz ikkitalik raqam bilan, undan keyin esa yilni to'liq ko'rsatmoqchimiz. Mana shunday holatda yozamiz va sahifani yangilaydigan bo'lsak, aynan bizda 04-oy 04-kunchi kun 7-oy 22-chi yilni chiqqanini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Hozir ushbu namunani bu yerda shunchaki izoh shaklida o'tkazaman sizga qolishi uchun va undan keyin namunani ko'rsataman. Mana bizda aynan Unix time bor va biz 1 soat qo'shib ko'rgandik bo'yi. Mana 22:00 bo'lib qoldi. Aslida 21:00 va e'tiboringiz bunda hozir aynan 23:02 bo'lishiga qaramasdan bu bilan 2 soat orqali o'tdi, chunki buning time zonasi boshqa va buni time zonasini ham biz hozir ko'ramiz. Biz bu yerda kunlarni ham qo'shishimiz mumkin, ko'rdik va e'tibor bering, endi ishimizga davom etamiz. Men sizlarga hozir Unix epoxasini ko'rishni lifehakini o'rgataman, ya'ni aynan Unix time qachondan boshlanadi. Mana e'tibor bering, agar men formatlar deb turib, hozirgacha o'tgan vaqtdan hozirgacha o'tgan vaqtni ayirib tashlasam, bu 0 ga teng bo'ladi. Va biz aynan o'sha vaqtni ko'rishimiz mumkin yoki mana bu yerda 0 ni ham ko'rsatishimiz mumkin, ammo sizga qiziqarli bo'lish uchun ko'rsataman. 1970-yil 1-oy 1-sana. Endi bu yerda bizda time zonamiz plus 3 bo'lgani uchun, ya'ni Moskva vaqtiga to'g'ri kelgani uchun bizda 3 soat ko'rsatyapti. Aslida 00:00 bo'ladi va biz mana bu yerda istasak
mana bunday qilib 0 ni ham ko'rsatishimiz mumkin va bizning natijamiz bir xil chiqqanini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana bu 3 ni hisobga olmaysiz, bu shunchaki plus 3 time zone va biz hozir time zonani ham o'zgartirishni ko'ramiz. Va endi e'tibor bering, date ni mana bu yerda bir necha usulda formatlaganman va agar sahifani yangilaydigan bo'lsam, bizda mana bunday o'yin formatlarini ko'rishingiz mumkin bo'ladi va aynan biz faqat soatlar va soniyalarni ham ko'rsatishimiz mumkin yoki yana o'sha jadvalga qarab boshqa narsalarni ham ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi. O'ylayman, tushunarli, tezroq o'tib ketishimiz kerak va endi mana bu yerda biz aynan bizning time zonamizni ko'rishimiz mumkin va e'tibor bering, mana bu yerda to'liq sanani va time zonani chiqaraman. Mana bizda 2022-yil 6-oy 4-sana 21:03 yillik soniya o'tdi va bizning time zonamiz Yevropa Moskvaga teng kelyapti va internetdan qidirib qarasangiz Yevropa Moskva bu plus 3 degani, demak hali Unix epoxasining vaqtiga plus 3 qo'shilib qolgani mana shundan kelib chiqqan va endi biz aynan time zonani to'g'irlashimiz mumkin. Buning uchun default date default time zone set degan funksiyamiz kerak. Buni ko'rishimiz uchun get kerak edi, bizga endi set kerak va biz bu yerga aynan Asia Tashkent qilib ko'rsatadigan bo'lsak, bizning time zonamizga o'tadi va ushbu funksiya o'rnatilsa, bizda hozir P funksiyasi yordamida buning natijasi ketyapti. Aynan o'rnatilsa true qaytaradi, true esa bizda 1 ga teng bo'ladi va mana bu yerda endi biz agar o'zimizni hozir sanani qayta chiqaradigan bo'lsak, e'tibor bering, bizning vaqtimiz o'zgardi, soniyalar esa o'sishda davom etmoqda. Mana bu yerda endi bizda 22-yil 6-oy 4-kun 23:04 bo'lganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu Azir Toshkent vaqtiga plus 5 ga o'tkazildi, shuning uchun mana shunday natijani ko'ryapmiz. Endi bizning aynan mana bu set time zonani e'tibor bering, agar o'chirib qo'yadigan bo'lsam, bizda Moskva vaqti bilan davom etib ketib qolamiz, shuning uchun time zonani ochiq qoldiramiz, qolganini esa shunchaki yopib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Mana time zonani ochiq qoldiramiz, bu bizda aynan Toshkentni o'rnatyapti, Toshkent vaqtini. Mana bunday qilib P funksiyamizni o'chirib yuboramiz va sahifani yangilaydigan bo'lsak, bizda faqat to'liq vaqt qolayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Undan keyingi funksiyamiz str2time deyiladi, ya'ni aynan nima deydi, bizda ingliz tilida yozilgan vaqtni yoki mana bunday formatda ko'rsatilgan vaqtni aynan matn strdan, ya'ni stringdan vaqtga o'tkazadi, ya'ni o'sha Unix time metkasi o'tkazadi va sahifani yangilaydigan bo'lsam, e'tibor bering, bizda hozir mana shu vaqtni, mana shu 22-yil 6-oy 4-kun 20:34 ni yozganman, ana shu vaqtni bizga aynan Unix time metka qilib qaytaryapti va aynan Unix time qilib qaytaryapti va biz buni ishlatishimiz mumkin. Masalan deylik, mana buni o'chirmayman, keyin yangi sana yozib ko'rsataman. Masalan mana bu yerda boshqacha qilib ko'rsatamiz, masalan bu yerga nuqta ham ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi, buni eksperiment qilib ko'rishingiz mumkin, yani tajriba qilib. Va masalan biz yozishimiz mumkin 20 masalan 2-yil emas 32-yil masalan 9-oy 4-sanani bizda aynan mana bunday qilib Unix time ga qaytar deyishimiz mumkin va biz agar sahifani yangilaydigan bo'lsak, biz xato yozganimiz uchun bizda hech narsa chiqmadi va keling biz bu yerga aynan mana bu bizning chiziqchalarimizni qaytaramiz, terini va keyin buni yangilab ko'ramiz. Yangilaydigan bo'lsak, mana bizda hozir natija qaytdi va e'tibor bering, aynan soatlar, kunlar va soniyalar ko'rsatilmaganda bu oxiri mana bunday 800 bilan tugaydi doim, chunki bizda aynan soniyalar o'tmagan va agar biz mana shu vaqtni hozir date funksiyamiz yordamida chiqarib ko'radigan bo'lsak, ya'ni mana shu vaqtni keyin chiqarib ko'ramiz, buning uchun mana bu date funksiyamizni ko'chirib olamiz va uning ikkinchi parametriga shablondan keyin aynan mana shu vaqtimizni beramiz. Biz buni o'rganib olgandik, mana shunday qilib beradigan bo'lsak, bu bizga e'tibor bering, 2032-yil 9-oy 4-sana biz ko'rsatdik, to'g'ri, ammo vaqtni 00000 qilib ko'rsatyapti. Sabab aynan biz unga soniyalar va daqiqalarni bermadik, soatlarni ham bermadik. Agar biz istasak, uni soatlarni berishimiz mumkin, masalan 18:35 deb ko'rsatadigan bo'lsak, uning natijasi o'zgaradi, mana bu natija va ushbu natijani biz olib mana bu yerga tashlab sahifani yangilaydigan bo'lsak, aynan 18:35ni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, str2time'ga nega kerak? Biz aynan mana bunday matn formatda yozilgan metkalarni olganimizda, ayniqsa bu parsingda juda ham asqotadi, aynan mana shu metkalarni olganimizda, ya'ni sana, vaqtlar yozilganini
matn ko'rinishida olganimizda biz bunu parsing qilib olishimiz mumkin va mana shunday holatda biz Unix time o'tkazib, keyin o'zimiz istagancha formatda chiqarishimiz mumkin bo'ladi. Va e'tibor bering, undan keyingi aynan namunamiz xuddi mana shunday, faqat strict to time va date'ni birgalikda ishlatganman. Va mana bu yerda biz ko'rsatgan vaqtni bu mana bunday natija qilib qaytaradi. Masalan, deylikki, 2042-yilni qaytaramiz va masalan 8-oy va 23-34 ni bizga qaytaradi deymiz, faqat mana bu yerda ortiqcha bo'lmaymiz. Aynan saqlanib qolgan bo'lsam, 2042-yil 8-oy 4-sana 23-34 dan 4-ta o'tgan ko'rsatdi va bu bizda juda ham to'g'ri. Va keling mana bu ortiqchalarni hozir topib qo'yamiz va undan keyingi namunamizda biz STR to time ning umuman aslida olganda juda ham qulay tarafini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni e'tibor bering, biz hozirgi vaqtni, masalan, mana date funksiyasi yordamida hozirgi vaqtni ekranga chiqarishimiz mumkin-ku. To'g'rimi mana bu yerda? Ammo biz bunga yana vaqt qo'shishimiz ham mumkin. Masalan, faqat vaqtni bu yerda STR to time ga ingliz tilida kiritishimiz kerak. Masalan, deylik 1 soniya qo'shishimiz kerak. Biz bu yerga second deb yozamiz. 1 soniya. Endi bilmasam 1 soniyani qo'sha olamizmi? Biz buni tushunamizmi yo'qmi? Mana agar sahifani yangilaydigan bo'lsam, bizda 2 vaqt chiqadi va aynan ularning vaqti, mana birinchisi bizning hozirgi vaqtimiz, mana bu 1 soniya qo'shilgan vaqtda chiqganini ko'ramiz va aynan ularning farqi 1 soniyaga tengligini ko'ramiz. Va biz endi bu yerda aynan agar masalan soniyalarni emas, yillik soatlarni qo'shmoqchi bo'lsak, mana 1 soat qo'shmoqchi bo'lsak, house ko'rsatamiz va aynan bizda 1 soat qo'shilganini ko'ramiz va keyingi sanga o'tib qolayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Biz bu yerda 1 oy ham qo'shishimiz mumkin yoki 1 hafta ham qo'shishimiz mumkin. E'tibor bering, 1 hafta qo'shadigan bo'lsak, aynan bizning vaqtimiz 1 haftaga o'zgarib, 2022-yil 11-iyunga o'tib qolayotganini ko'ramiz va biz bu yerda aynan yillar ham qo'shishimiz mumkin. Yil qilib, masalan, deylik 20 yil qo'shamiz, 20 yil qo'shamiz, bizda 2042-yil 6-oy 4-sanaga o'tib qolayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi va biz istasak bu yerga aynan ketma-ketlikda qo'shib ham yuborishimiz mumkin. Masalan, 20 yil plus masalan 10 oy month deymiz. Month masalan 4 kun 4 days ingliz tilida ko'rsatishimiz kerak. Masalan 5 soat 5 hours 5 hours va masalan minutlar ham mana bu yerda keling minutni qo'shib turmaymiz, shuni hisoblab olsak katta gap. 2043-yil 4-oy 9-sana soat 04:11:54 o'tgan soniyaga o'tyapmiz. Va endi keling namunalarga davom etamiz. Umuman olganda STR to time'ni tushundingiz va aynan STR to time'da e'tibor bering, keyingi oy, keyingi hafta deb ham ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni mana bu bizning hozirgi vaqtimiz, mana bu esa keyingi hafta. Keyingi hafta mana xuddi shu soat. E'tibor bering, next week qilsak, bu keyingi haftani ko'rsatadi. Keyingi haftamiz hozir mana shanba bo'ladigan bo'lsa, keyingi haftamiz dushanba 6-sanaga keladi va 6-sana xuddi shu vaqt. Ya'ni keyingi hafta, lekin xuddi shu vaqtni ko'rsatyapti. Mana shunday tartibda biz ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi bu yerda agar istasak, mana bu vaqtlarni o'chirib yuborishimiz mumkin, ammo bilib qo'ying, soniyalar bilan chiqadi. Mana biz keyingi haftani ko'ryapmiz va biz bu yerda istasak, masalan, next year deb ko'rsatishimiz mumkin. Keyingi yil shu vaqt mana bo'ladi. Yoki next Monday deb ko'rsatishimiz mumkin, keyingi dushanba deb. Albatta, bu bizda 6-sanani chiqaradi. Yoki masalan, bilmasam nima deb ko'rsatishimiz mumkin. Xuddi mana shunday qilib ko'rsataverasiz yoki next day deb ko'rsatishingiz mumkin. Keyingi kun mana 5-sanani ko'rsatyapti, ammo shu vaqtni ko'rsatadi, hozirgi vaqtni. Va mana shu tartibda men ikkita namuna chiqarib qo'yganman. Mana keyingi oy, mana keyingi yil, xullas mana shunday qilib ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi. Umumiy jadvalni ko'rasiz. Endi mana bu yerda bizda qiziqroq funksiyalar boshlanyapti. Bizda check date deb nomlangan funksiyamiz bor. Check date funksiyasi aynan bizga biz ko'rsatgan sana mavjudmi, yo'qmi buni tekshirib beradi. Buni endi biz p funksiyamiz yordamida ko'ra olmaymiz, shuning uchun bardam qilib ko'ramiz. Buning natijasi yoki true yoki false bo'ladi. Va e'tibor bering, check date funksiyasiga biz birinchi parametr sifatida oyni, ya'ni qaysi oyni ko'rsatayotganimizni, ikkinchi parametr sifatida kunlarni, uchinchi parametr sifatida yillarni ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi va ushbu
funksiyada yillarni e'tibor bering. 1 dan 32767 yilgacha ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi. Ammo o'ylaymanki, u bizga aniq yetadi, chunki o'shangacha bilmasam, men bu dunyoda bo'lganmanmi, yo'qmi? Balki YouTube yo'q bo'lib ketar, balki dunyo yo'q bo'lib ketar. Hammaga uzoq umr tilayman. Lekin biz mana shunday qilib o'sha sanani tekshirishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, keling biz mana 13-oy, e'tiboringiz 13-oyni kiritdim. Masalan, 4-kun 2022-ni tekshiradigan bo'lsak, bizda bu false qaytaradi. Mana bizda bunaqa sana yo'q dedingiz. Mana bizda false qaytaradi. Yoki agar men bu yerda bugungi sanani ko'rsatadigan bo'lsam, ya'ni 6-oy, 4-sana, 22-yil qilib ko'rsatadigan bo'lsam, u bizga true qaytarayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Checkdate funksiyasi aynan ushbu sana mavjudmi, yo'qmi, umuman shunaqa sana bo'ladimi, yo'qmi, o'shani ko'radi va tekshirib beradi. Keyingi funksiyamiz mktime deb nomlanadi va mktime'ni biz ekranga chiqarib ko'radigan bo'lsak, e'tibor bering, u bizga hozir aynan bugungi sanadan o'tgan vaqtni qaytaradi. Ya'ni bugungi sanadan biz ko'rsatgancha vaqtni o'tkazib qaytaradi. Endi biz bu yerda birinchi parametr sifatida soatlarni, ikkinchi parametr sifatida minutlarni, uchinchi parametr sifatida soniyalarni, to'rtinchi parametr sifatida oy, kun, yil qilib ko'rsatishimiz kerak va e'tibor bering, mana biz hozir qo'shib ketaveramiz. Ya'ni bugungi sanani ertalab tongidan, agar men bu yerda 0 ni ko'rsatadigan bo'lsam, e'tibor bering, bizning bugungi sanamiz aynan 6-oy 4-sana bo'ladigan bo'lsa, uning tongidan 0 soat o'tdi deyilgan bo'lsak, u bizga 16 daqiqa o'tganini ko'rsatyapti. Ya'ni 00:16 ni ko'rsatyapti. Va agar biz bu yerda masalan unga 10 daqiqa 10 soat qilib ko'rsatadigan bo'lsak, 10:16 qilib ko'rsatadi. Ya'ni bugungi sana 10 soat 17 minut 6 soniya o'tganini ko'rsatyapti va biz mana shunda tartibda undan keyin minutlarni masalan 10 soat 5 minut qilib ko'rsatamiz. Mana yangilasam 5 minut ko'rsatib qoladi. Mana 5 minut o'tdi va bizning mana bu minutlarimiz yangilandi. Ya'ni biz ko'rsatmasak, u bizning hozirgi vaqtimizni oladi. 10 soat 5 minut 30 soniya masalan deb ko'rsatishimiz mumkin va undan keyin aynan ko'p ishlatilmagani uchun mana shuni tartibga qo'yilgan. Undan keyin biz mana bugungi sanada aynan mana shuncha vaqt o'tdi deb ko'rsatyapmiz. Ya'ni 10 soat 5 daqiqa 30 soniya o'tganini ko'rsatyapti. Ya'ni bugungi kunning boshini va biz bunga endi oylarni, kunlarni ham qo'shishimiz mumkin. Masalan, 1 oy o'tdi deymiz. E'tibor bering, mana 6-oy 4-sana 10:15. Endi bizda aynan shu yildan 1 oy o'tgan vaqtni ko'rsatyapti. Tushundingizmi? Bugungi vaqtdan, bugungi sanadan emas, endi biz oyni ko'rsatganimiz uchun shu yildan 1 oy o'tib, ya'ni shu yilning boshlanishidan 1 oy o'tib, 4 kun o'tgan va mana shuncha soat, daqiqa va soniya ham o'tgan deyapti. Va biz qancha parametrlarni ko'rsatib borganimiz sari mana shunday tartibda o'zgaraveradi. Ya'ni biz endi bu yerda kunni va yilni ham ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, 10 kun ham o'tgan deymiz, ya'ni 2022 yil boshlangan soniyadan 1 oy o'tganini ko'rsatyapmiz. 10 kun o'tganini ko'rsatyapmiz. Sahifani yangilaymiz. Mana bizda 10 kun o'tdi. Va 10 soat o'tdi, 5 daqiqa o'tdi, 30 soniya o'tdi deb ko'rsatamiz va mana shunday tartibda ko'rsatishimiz mumkin. Va aynan biz endi bu yerda faqatgina bitta parametrimiz qoldi. Masalan, 2 yil ham o'tgan deb ko'rsatishimiz mumkin. Bunday holatda bizda 2000 yildan hisoblashimiz kerak. Ya'ni shu asrdan 2 yil, 1 oy, 10 kun, 10 soat, 5 daqiqa, 30 soniya o'tganini ko'rsatamiz. Ishoning, bu taxminan 20 yilda bir marta ishlatadigan funksiyangiz. Shuning uchun buni juda yodlab olish shart emas. DateParse funksiyasini biz ishlatishimiz kerak. E'tibor bering, DateParse bu aynan StrictTime'ga o'xshamaydi. Bu juda ham zo'r, bu bizga hisoblab qaytaradi va DateParse funksiyasiga biz 2035 yil 10-oy 8-inchi sanani ko'rsatib qo'yganmiz va u bizga mana shu ma'lumotlarni qaytaryapti. Bu assotiativ massiv shaklda qaytaryapti, ya'ni xuddi obyekt kabi time obyektini qaytaryapti va u yerda yozilgan 35-yil ekan, 10-oy 8-inchi kun 11 soat 25-inchi daqiqa 17-inchi soniya ekan va mana bu fractionni bu aynan nima deydi, millisoniyalar deydimi? Mana shunaqa millisoniyalar qilasiz. Larni ham qaytaradi va bu yerda aynan yana qanaqadir ma'lumotlar qaytaradi, ya'ni error count deb biz agar xato sanani ko'rsatadigan bo'lsak, mana shu yerda ko'rinadi. Xullas, mana shunaqa narsalar bilan qaytaradi va bu juda ham zo'r funksiya. Mana endi bizda navbatdagi funksiyamiz bu getDate nomlangan funksiya. Uni printer yordamida natijasini ko'rsatishimiz mumkin, chunki u bizga u ham massiv qaytaradi va uning parametr sifatida biz aynan unix time metkani ko'rsatishimiz kerak.
xuddi yuqoridagi kabi raqamlarni va shuni ko'rsatib, men hozirgi vaqtni ko'rsatyapman. Time funksiyasidan qaytgan natijani va aynan sahifani yangilaganimizda biz uning natijalarini ko'ramiz. Bu yerda u ham massiv qaytaradi. Massivimizning eng oxirgi elementi biz bergan hozirgi Unix vaqti, ya'ni Unix time metkasi. Mana bu bizning soniyalarimiz, ya'ni 9-chi soniya, 24-chi minut, 23-chi soat, aynan oydagi kunning tartib raqami 4-chi kun. Mana bu yerda weekday aynan haftaning kunning haftadagi tartib raqami bizda 6-chi kun, ya'ni shanba. Mana bu yerda aynan oyning tartib raqami, yildagi tartib raqami bu 6-chi oy. Undan keyin bizda aynan yilni to'liq ko'rsatyapti. Year, mana bu year 2022 yil. Mana bu year day esa aynan bizning kunimiz, mana shu yildagi 5-chi kunligini ko'rsatyapti, ya'ni 154-chi kun ekan. Demak, shu yilimiz ham teng yarmini o'tib bo'libdi. Demak, bu to'g'ri. Undan keyin mana bu yerda weekday, saturday, ya'ni shanbani ko'rsatyapti. Mana bu yerda month esa junni ko'rsatyapti. Ya'ni biz haqiqatdan ham iyuldagi, masalan, 4-chi sana haftaning 6-chi kuni saturday damiz. Va bu oyning 154-chi kuni ekanligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Va nihoyat bizda eng oxirgi funksiyamiz qoldi. Bu local time deb nomlangan funksiyamiz va u bizga lokal vaqtni qaytaradi. Agar sahifani yangilaydigan bo'lsam, u bizga lokal vaqtni xuddi mana shu aynan massiv kabi qaytaradi va bu yerda ham aynan mana shu elementlarni deyarli hammasini ko'rishimiz mumkin. Local time funksiyamiz ham bizga massiv qaytaradi va uning natijasi ozgina farq qiladi. E'tibor bering, uning natijasida nimalar bor? 0-chi elementda bizda soniyalar bor, mana o'zgarayotganini ko'ramiz. 1-chi elementda, ya'ni 1-chi indeksdagi elementimizda 27 daqiqa, keyin soat, keyin aynan qaysi oyligi ko'rsatilyapti va keyin aynan kunning tartib raqami ko'rsatilyapti. Undan keyin esa 5 qilib oyning tartib raqami, faqat massivdagi tartib raqami, ya'ni yanvar 0 dan boshlangan va dekabr 11 da tugaydi, shuni ko'rsatyapti. Undan keyin esa aynan 1900-yil yildan necha yil o'tib ketganini ko'rsatyapti. Bilmadim bu nimaga ishlatiladi, lekin bu 1900-yil yildan hisoblanar ekan va aynan 122 yil o'tganini ko'rsatyapti, to'g'ri. Va undan keyingisida bizda aynan haftaning tartib raqamini ko'rsatyapti va bizda bu 6-chi kunligini ko'rsatyapti. Undan keyin esa bizda aynan yilning, ya'ni yilning qaysi sanasi ekanligini ko'rsatyapti va buning tartib raqamini ko'rsatyapti. Bu ham 0 dan boshlanadi va bizda aynan 154-chi kunligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Undan keyin 8-chi indeksdagi natijada true yoki false bo'ladi, ya'ni yoki 1 yoki 0 bo'ladi yoki minus bo'ladi. Ya'ni bugungi hozirgi vaqtimiz bu yozgi vaqt kiradimi yoki kirmaydimi. Agar bir bo'lsa, demak, bu yerda biz yozgi vaqtda yashayotgan bo'lamiz, hozir yozgi sezonda. Agar bu yerda 0 bo'ladigan bo'lsa, hali yozgi vaqti o'tmagan bo'ladi, ya'ni kunlar qisqarib, kunlar uzayadi, bu ana shu holatda o'tmagan bo'ladi. Agar bu yerda minus 1 bo'ladigan bo'lsa, bu noma'lum, ya'ni dastur tomonidan aniqlanmagan bo'ladi. Demak, o'ylaymanki, aynan sizning dasturlaringizda asqotadigan barcha aynan vaqtlar va o'tmish kelajakni ko'rsatadigan barcha ma'lumotlar bilan tanishib chiqdik va ekrandan uzoqlashmang. Keyingi videoda biz siz bilan PHP dasturlashtirildagi cookie'lar, sessiyalar va qanday qilib foydalanuvchilarni avtorizatsiya qilishni o'rganamiz. Ya'ni foydalanuvchilar login va parolini terib, bizning tizimimizga va o'zining akkauntiga kirishi mumkinligini ko'rsatib, hammasini amalda tushuntirib beraman. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videoda ko'rishguncha xayrlashmaymiz.